Ismlarning tarixi uzoq, ismlarda asrlik qismat. Ular bari orzudek porloq, pokizadir bamisli niyat. Farzand asli umr davomi, tiriklikka egizak armon. Armon bilan bolalar nomi, Nurxon bo'ldi shodmon. O'g'lon ko'rib qildilar tilak, omon bo'lsin ofatda bu bosh. Balolarni yog'dirsa falak, ismi kabi bo'lsin temir tosh. Chaqaloqni yo'rgakka tugib, yana holva deganda doya. Ota endi o'g'il kerak deb qiziga nom qo'ydi kifoya. O'g'il bo'lsa yurt ko'ksi baland, o'g'il tutar ketmon o'q yoy. O'g'il bola orzusi bilan qizlar nomi bo'ldi O'g'iloy. Ona farzand ko'rib to'rtovlon, qora yerga bersa to'rtasini, tug'ilganda 5-o'g'lon. Umid bilan degan to'xtasin, bo'lib taqdir qahridan malul. Chekib falak jabrida rozon, farzandlarga nom qo'ydilar pul. Abdu Tahor va Abdu Jabbor necha yuz ming avloddan tolgan. Armonli bu dunyoda yashar, farzandlarga haq tilab olgan. Umr boqiy, umrzoq bashar, bu kun yangi olam barobar. Yigitning birisi Anvar, 5ta qizning birisi Ra'no. Boqib ozoq nomli o'g'longa ko'pga yetar sevinchdan boshim, qadam qo'ysam qay xonadonga. Va paramdan chiqar o'tdoshim, ot toshlarim to'limizga. Shunda egiz bo'ldi, ish bo'ldi bizga. Qani e'tiqod bo'ldi erkimiz, nom qo'ydilar bizga otalar. Ko'rmoq bo'lib dunyoni, hayot va mehnat. Bo'lsin muhabbati jon, yaylab o'ssin farzandim faqat. El g'amidan bo'lmasin ozod, qalbi kurash shavqiga to'lsin. Oshno bo'lsin yo'lida fidoyi bo'lsin.
Amin olgan oğlanlar Erkek Erkek